Trak haydovchilarining hayotini yengil qiladigan, ishini oson qiladigan bir ilova bor. Uning nomi Tracker Guide. Tracker Guide. Yaqinda bir tojikistonlik akamiz shuni maslahat berdilar. Juda yaxshi inson. Tracker Guide bizaga juda katta foyda keltiradigan ilova. Apple Store'dan yoki Google Play'dan yuklab olish kerak. Tracker Guide'ni belgisi logo deymiz-ku, mana bu qora qutini ichida, turburchakni ichida Telegram'dagiga o'xshab ketadi. Ochamiz, juda qiziqarli, juda foydali ilova. Bu xuddi Tracker Path degan ilovaga o'xshaydi, ammo bu yangiroq. Bunda eng katta foyda beradigani bizlarga kamera. Demak, ilovani ochgandan keyin o'ng tomonda pastida mana kamera degan joyi bor. Ana o'sha kamerani bosamizda, kamerani bosgandan keyin ana kameralar chiqdi. Demak, men hozir Illinois'daman. Kelinglar mana Interstate 80 da kameralarni ko'ramiz. Illinois'dan o'tganini mana. Kamerani juda yaxshi ko'rsatyapti, mashinalar yuribdi. Boshqasini ko'ramiz, xuddi shunday. Mana traklar ham yuribdi. Yo'llarda ko'rinishiga qaraganda yo'llar quruq. Yaxshi. Demak, boshqa shtatnikini ham ko'ramiz. Bu ilova nimasi bilan yaxshi? Butun Amerikadagi DOT kameralarini o'zida mujassam etgan. Ya'ni ingliz tilida aytganda one stop solution deydi-ku. Hamma kameralar bitta nimada? Ilovada. Mana bu demak Iowa'dagi Interstate 80 kamera. Yo'l sal Black Ice borga o'xshayapti. Lekin mashinalar yuribdi. Demak, Nebraska'ga yaqinroq joyi, mashinalar yuribdi. Buyog'i ham Iowa Interstate 80 bilan 29 qo'shilgan joyi. Yo'llar yaxshi. Yo'llar tozalangan. Mashinalar yuribdi. Bizaga juda katta foyda keltiradigan ayniqsa qishda. Mana Interstate 80 Lincoln atroflarini ko'ramiz, Nebraska. Yo'llar tozalangan, mashinalar yuribdi. Ozgina yo'l yaltirab turibdi, lekin mashinalar, traklar yuribdi. Endi kech bo'lguncha ba'zi kameralar ishlamaydi. Bittasi ishlamasa boshqa kamerani ko'ramiz doim. Loading deyapti. Bunisi ham ishlamayapti. Demak, ayrim kameralar ishlaydi, ayrimlari ishlamaydi. Boshqasini ko'ramiz. O'rtarog'i, Nebraska'ni, yo'llar yaxshi tozalangan. Bu yerda hozir kech bo'lyapti. Demak, Wyoming'ni ko'ramiz. Interstate 80. Rollins, Elk Mountain, mana shu Wyoming'ning baland joylari. Qani juda yaxshi ko'rsatyapti video kamerani. O'sha DOT kamerasi sifati yaxshi. Yo'llar juda yaxshi tozalangan. Traklar yuribdi. Boshqa kamera. Yo'l toza. Men bir eksperiment sifatida mana shu ilovadagi kameralarni Wyoming DOT kameralar bilan solishtirib ko'rmoqchiman. Mana bu Wyoming DOT ni veb-sayti Elk Mountain Arlington, qani ko'ramiz buni. Mana solishtirib ko'ryapmiz, bir xil. Demak, bo'ynagi ilovadagi
Kameralar doğru görsatı yaptı. Yollar toza, yaxşı bana, trak yürüptü. Yana bir malumot. Demek bu kameralar, bu ilovadaki kameralar bütün Amerika boyunca işleydi. Hani Kanada'dan kuramız. Kanada kursatmasa gerek. Bana bu Montana. Şimdi bu Montana US Road. Taze. Interstate 94 kuramız. Montana'da. Uzaktan alınken kamera iken yakın ağını kuramız. Yollar taze. Acayip. Kameralarda, DOT kameralarda bulgen dostup güde yakşı iken kameralar yakşı kurstadı. Bana Amerikan boşka tamamıge aytaylık Arizona gıboramız. Arizona'nı kuramız. Şimdi Arizona'lar güde yakşı buluş gerek. Top toza Kaliforniya. Kaliforniya'daki aşağıdığı joy Truckee. Tak. Reno, Nevada. Kana Truckee'nin atroflarını kursunu yaptı, kamera işlemi yaptı. Başka kameranı kuramız. Huzur ballar az yine çözülüp git yaptı. Bu şunçaki malumat sıfatı da. Çünkü ko'p bolalar yo'llarda so'rashadi, shu maqsadda buni yana bir marta review qilishni lozim topdim. Demak, bu kameralar ishlamayapti. Bir yopib, keyin ochsa balkim ishlab ketar. Endi Amerikaning boshqa qismlarini ko'ramiz. Boshqa shtatlarni ko'ramiz. Aytaylik, Georgia. Interstate 20 ning bo'yidagi kamera ajoyib ko'rsatyapti. Toza. Yollar yaxshi, chiroyli. Mana shunday holat. Mana Floridani ham bir ko'raylik, Interstate 10 bo'yidagi kamera. Juda chiroyli, toza mana vaqtlarini ham belgilagan. Mana shu ilovani bolalar hamma o'ziga yuklab olsin, iltimos. Bu juda yaxshi, juda foydali. Bizlarga ayniqsa qishda kerak bo'ladigan ilova bizlarga katta yordam beradi.